Nima qilishdi? Tuyamni o'g'irlashdi. Shu rostmi? Rost, Amiril Mo'minin. Unday bo'lsa, Allohning hukmi ila jazo olasiz. Tuyani nima qildingiz? Uni so'ydik, yedik, yedirdik. Bunga nima majbur qildi? Gapir, undan qo'rqma. Och edik, Amiril Mo'minin. Ochlik majbur qildi bizni. Qo'l ostingdagilarni och qoldiryapsanmi, Xatib? Kuch va quvvat faqatgina Allohdandir. Marhamating qayoqda qoldi? Ishlatib, keyin och qoldirasanmi? Alloh harom qilganlarini yesalar ham ular uchun haloldir. Mana bu oyatni hukmida bo'lishadi ular. Kimki majbur bo'lsa-yu zulm qilmay, haddan oshmay yesa, unga gunoh bo'lmaydi. Albatta Alloh mag'firatli va rahimlidir. Zarurat sabab qilganlari uchun ularga jazo berilmaydi. Shubhali hollarda jazo berilmagani jazolangandan ko'ra xayrlidir. Siz ketishingiz mumkin. Mening tuyam nima bo'ladi, Amiril Mo'minin? Alloh haqqi, ularni qanday jazolamagan bo'lsam, senga shunday og'ir jazo beraman.